Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun mana Jomashuv dehqon bozorining ichidagi belincha, beshik, shpaner, manesh hammasiga bomba aksiyalar qo'yib yuboribdi. Bular narxi 450 mingdan 550 ming so'mgacha bo'ladi. Bular narxiga keladigan bo'lsa, 550 mingdan 700 ming so'mgacha kelishilgan holatda narxlarini egasi bilan gaplashasizlar. Agar menga tebratadigan kerak bo'ladigan desalaring, bularimiz ham bor, mana bularimizni tebranadi. Pardalarni ham o'zimiz qo'yib beramiz. Bu yerda sal kichkinaroq, ya'ni 600 ming so'mdan ham belinchaklarimiz bor. Bu yerda beshiklarimizni juda ham chiroyli narxlarda qilib qo'yishibdi. Beshiklar narxiga keladigan 400 ming so'mdan 600 ming so'mgacha, hatto 750 ming so'mgacha ham har xil turdagi beshiklarimiz ham bor. Manejlarga keladigan 1 million 200 ming so'mdan to 3 milliongacha manejlarimiz ham bor. Bu yer ichkarida har xil manejlarimiz ham bor. Mana shu nomerlarga telefon qilib, aloqaga bemalol chiqaverasizlar. Pastda ham boshqa nomerlarni qoldiramiz. Aloqaga chiqib, kelishilgan holatda narxlarini arzongina qilib beramiz. Endi bizga bitta obuna bo'lib, laykni bosib qo'yasizlar.